Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugun biz yana bir bor taniqli jamiyatshunos va qolaversa Pittsburgda birmuncha dadilroq gapirishi mumkin bo'lgan Amerika ovoziga intervyu berishdan cho'chimaydigan sanoqli insonlardan biri Bahodir Fayziyning xonadonida yana bir bor mehmondamiz. Assalomu alaykum Bahodir aka. Eng so'nggi yangilik, ya'ni O'zbekistonning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi inson huquqlari bo'yicha demak, komissiyaga a'zo bo'lganligi, yangilikdan boshlasak suhbatimizni. Siz bu yangilikni qanday qabul qildingiz va qanchalik asosli O'zbekistonning u yerda bo'lishi? Albatta, bu yangilik men uchun, butun o'zbekistonlik balki vatandoshlarimiz uchun bir kutilmagan holat, surpriz bo'ldi desak bo'ladi. Chunki bilamiz, O'zbekistonni inson huquqlari bo'yicha oldingi yillarda, o'tmish davrida, Islom Karimov davrida inson huquqlari bo'yicha rekordi unaqa yaxshi emas. Chunki butun dunyo tarafidan o'sha inson huquqlari tashkilotlari, Human Rights Watch, Helsinki, bular tarafidan davomli muttasam tanqid qilib kelingan O'zbekiston. Lekin mana hozirgi yangi prezident, yangi hukumat O'zbekistondagi birmuncha o'sha islohotlarmi deymizmi yoki yangi ishlari, yangi qadamlari, inson huquqlarini yaxshilash bo'yicha O'zbekistondagi siyosiy vaziyatni yumshatish bo'yicha qo'ygan qadamlari, menimcha bu unga sabab bo'ldi, dunyo ko'ziga tushdi deb qarashimiz mumkin. Bu albattaki yaxshi bir yangilik biz uchun, yaxshi va yaxshi xabar, boshlang'ich. Lekin masalan O'zbekiston qatorida Rossiya ham bu Birlashmiş Millatlarning inson huquqlari bo'yicha komissiyasiga a'zo qirildi. Rossiyani hozirgacha mana inson huquqlari bo'yicha ahvoli yaxshi emas. Mana Putinni yoki shu Rossiya hukumatini muxolifatiga bo'lgan munosabati, shu muxolifat liderlarining zaharlanishi butun bu dunyoni ko'z o'ngida bo'layapti. Lekin men bu ma'noda ekspert emasman. Birlashmiş Millatlar qaysi kriteriya bo'yicha sayladi bularni, kim nomzod ko'rsatdi bu davlatlarni, birmuncha davlat kirgan albatta. Lekin masalan bir o'zbekistonlik uchun, O'zbekiston vatandoshi sifatida bu narsa bizni xursand qildi albatta, chunki baribir bu O'zbekistonni bu komissiyaga a'zo bo'lib kirishi O'zbekiston ichida ham vaziyatga, inson huquqlari vaziyatiga biroz ko'proq ahamiyat beradi deb o'ylayman. Albattaki yaxshi xabar. Endi mana kriteriyalar haqida gapirdingiz. Umuman olganda Birlashgan Millatlar Tashkilotida kriteriyalar qarashlarini o'zgarishi bo'lyapti desak bo'ladimi? Ya'ni O'zbekiston hali universal, ya'ni inson huquqlari masalasida universal yutuqlarga, qandaydir katta yutuqlarga erishdi deb bo'lmaydi. Bo'lmaydi albatta. Yaqindagina masalan Namangandagi bir ayolning o'z joniga qasd qilishi bu butun dunyoni larzaga soldi, lekin shunga qaramasdan O'zbekiston tarafdan jiddiy qandaydir na tekshiruvlar, na bir bayonotlarni eshitganimiz yo'q. Shunga qaramasdan demak, Birlashgan Millatlar Tashkilotida shunday qaror qabul qilinyapti. Va agar adashmasam, biz sanab o'tgan davlatlarimizning orasida Xitoy ham bor. Albatta. Xitoy ham bor. Vaholanki Xitoyni Uyg'urlarga nisbatan olib borayotgan siyosatini butun dunyo qoralab turibdi. Balki shundaydir. Birlashgan Millatlarning tashkilotining ichida ham bu davlatlarga, ayniqsa mana Xitoy bizani hamma bilamiz, mana turkiy xalqlar biladi. Siz aytib o'tgandek, butun matbuotlarda yoritilyapti, bu ortiq sir emas. Masalan, eskidan bu Xitoyning zulmi bugun boshlangani yo'q. Bu avvalroq qancha yil, uzoq yillardan beri biz Uyg'ur qardoshlarimizga zulm qilib keladi Xitoy. Haqiqiy genosid deymizmi? Shunaqa bir Uyg'urlarni, o'tgi turkiy millatni, turk musulmon aholini yo'q qilib yuborishga qaratilgan Xitoyning siyosati. Buni ochiq-ochiq ham aytyapti Xitoy Kommunist partiyasining liderlari. Va buni ko'rib turib, mana Birlashmiş Millatlarda ko'rib bila turib, bunday bir davlatni a'zo qilishi albattaki uyat. Bu qanday, bu Birlashmiş Millatlarning siyosati qaysi tarafga o'zgarsin, o'zgarmasin, qanaqa bir strategiya olib borishyapti bilmadim, lekin Xitoyni bu inson huquqlari komissiyasiga a'zo qilib kirishi bu qabul etib bo'lmaydigan bir holat bu. Amerika ham bir siyosiy jarayon arafasida turibdi va bu siyosiy jarayonning dastlabki demak harakatlari boshlanib bo'ldi. Bir nechta demak bahslar uyushtirildi, nomzodlar o'rtasida
Demak, biri amaldagi prezident Donald Tramp, bu respublikachilarning nomzodi. Ikkinchisi Jo Bayden, bu demak demokratlarning nomzodi. Tabiiy, jamiki amerikaliklar qatorida o'zbekistonliklar ham bu jarayonni kuzatib kelyapti. Men siz ham buni jiddiy kuzatishingizdan xabarim bor. Sizning nazaringizda Amerikada bu jarayon qanday ketyapti? Azaldan o'rnatilgan o'sha tartib, demokratik, demak, me'yorlar asosida olib boryaptimi bahslarni yo Tramp kelganidan keyingi o'zgarishlar qatori, demak, bahslar ham mana bu siyosiy jarayonlarda ham qandaydir demokratik qarashlardan chalg'ishlar kuzatilyaptimi? Oldingi saylovlar bilan solishtiradigan bo'lsak, Clinton bilan Tramp saylovoldi kampaniyalarini va u paytdagi so'rov natijalarini anketalarda Tramp bilan Clinton o'rtasida, Hillary Clinton o'rtasida farq 6-5 foiz edi. Clinton yuqoriroq edi. Lekin saylovda ko'rdik, Tramp baribir yutdi. Anketalar muhim, so'rov natijalari juda muhim, lekin saylovda nima bo'lishini anketalar albattaki so'rov natijalari hal qilmaydi. Nimaga aytayapman buni? Mana hozir Bayden bilan Tramp o'rtasidagi farq juda katta. 12 foizga teng umumiy Amerika nationwide olganda va shtatlar bo'yicha ba'zi shtatlar bor, swing state deyiladi bular. Ba'zi shtatlarda bu ba'zan demokratlarga o'tadi, ba'zan Tramp tarafdorlariga o'tadi. Agar shu shtatlardan masalan biri Pennsylvania bizning shtatimiz. Demokrat shtat hisoblanar edi, lekin oldingi saylovlarda Tramp oldi Pennsylvaniyani. Wisconsin, Michigan shtatlari. Bu uchta shtat swing, meni bilganim, uchta shtat demokrat va respublikachilar, jumhuriyatchilar uchun swing state hisoblanadi. Doimo ovozlar bir-biriga almashib turadi. Agar bu shtatda, bu shtatlarda Biden olsa, yutsa, o'zini Oq uyga prezident bo'lishini, Amerika prezident bo'lishini garantiya ostiga oladi. Ohio ham shunaqa shtatlardan biri, lekin Ohio qo'shni bizga qo'shni shtat, har zamon respublikachilar olib kelgan va hech bir respublikachi kandidat, nomzod Ohioni olmasdan prezident bo'la olmagan. Lekin hozir ko'rayapmizki, Ohio shtatida ham so'rov natijalari Biden bilan Trumpni bosh-boshga, balki barobar ketayotganligini ko'rsatyapti. Lekin yana bilib bo'lmaydi, saylov kuni muhim. Lekin yana bir narsaki, bu saylovni boshqa saylovlardan farqi, bu saylovlarda koronavirus sababli pochta orqali ovoz berish qabul qilinyapti. Oldin ham pochta orqali ovoz berish bo'lgan, lekin ommaviy ravishda pochta orqali ovoz berish shtatlarda unchalik tarqalmagan edi. Chunki sabab ko'rsatilishi kerak edi, siz kasal bo'lishingiz yoki saylovga fizikki bora olmasligini sabab ko'rsatish kerak edi. Hozir ko'p ba'zi demokratik shtatlar, ko'pgina demokratik shtatlar ham odamlarni rag'batlantiryaptiki, pochta orqali ovoz bering. Ya'ni oldindan anketa to'ldiriladi va siz uyingizga ballot deyiladi, bu keladi va siz uni kimga ovoz berishingizni to'ldirib, pochta qutisiga solib qo'yasiz, yana u borib saylovgacha, keyin saylov kuni sanaladi bular borgan. Lekin bunga respublikachilar, jumhuriyatchilar, Tramp qarshi chiqyapti. Pochta orqali ovoz berishni tahlikasi haqida gapirishyapti. Bu narsa xavfsiz emasligi haqida, pochta orqali sistemasida ko'p narsalarni yo'qolishi, ballotlarga soxtagarchiliklarga sabab bo'lishi haqida bular o'zini xavotirini aytishyapti. Lekin bundan oldin ham pochta orqali ovoz berish bo'lgan. Hatto shu jumhuriyatchi shtatlarda ham bo'lgan. Hech kim bundan oldin buni qanday xavfsiz ekanligi, xavfli ekanligi haqida fikr bildirmagan edi. Lekin shu bu saylovlarda ko'ramiz, saylov natijalari saylov kuni ma'lum bo'lmasligi mumkin, bu 2-3 haftaga cho'zilishi ham mumkin. Shunisi bilan biroz farqliroq bo'ladi deb o'ylayman. Chunki oldingi saylovlarda saylov kuni yo'q, 2-3 soatning ichida endi hamma borib saylovda ovoz bergan, elektron texnologiya kuchli, 2-3 soat ichida ma'lum bo'lib qolar edi masalan kimni yutganligi. Lekin bu saylovlarda menimcha kutiladi biroz. Bahodir aka, mana uzoq muddat Amerikada yashagan va amerikaliklarning tabiatini ma'lum ma'noda bilgan inson sifatida nima deb o'ylaysiz? Mana Trampga berilgan qator savollari ichidagi eng mashhuri
Bordi yutqizsangiz nima bo'ladi degan savolga Trampning javobi. O'shanda ko'rasizlar nima bo'lishini degan javobi. Sizni nazaringizda ham haqiqiy haqiqatda bordi-yu. Biden yutib ketsa va Trump yutqizsa, amalini bo'shatish kerak bo'lib qolsa, Amerikani qandaydir tahlikali nedir kutishi mumkinmi? Albatta, odamlar hozir bu narsa ham odamlarni xavotirga solayapti, demokratlarni, oddiy odamlarni xavotirga solgan narsa. Chunki Amerikada har doim tarixida, masalan, bizni bilgan yaqin tarixda yutqizgan prezidentlar kim bo'lishidan qat'iy nazar, fevral oyida Oq uyni bo'shatib berish kerak bo'ladi inaugurationdan keyin. Saylovda shu saylovni yutqizganligini tan olib, har doim bu tinch yo'l bilan bo'lib kelgan. Lekin Trampni oxirgi chiqishlari, oxirgi gaplari shu saylovda agar yutqizsam, buni qaraymiz, qanday bo'ldi bu, nimaga yutqizdik, bu soxtagarchilik bo'ldimi, saylov shu ballotlarda pochta orqali sabab qilib ko'rsatyapti, pochta orqali u ovoz berilishini. Asosiy Trampni vaji shu. Shuni Supreme Courtga tashlaymiz, shu oboramiz, mahkamaga chiqaramiz deyapti. Lekin men o'ylamaymanki, bu Tramp uchun bir ijobiy natija bilan yakunlanadi, chunki baribir fevral oyida Oq uyni bo'shatilishi kerak bo'ladi. Yutqizsa, chunki saylov natijalari ungacha baribir aniqlanadi. Kort ham mahkama ham baribir menimcha qarorini bersa kerak fevral oyigacha. Ya'ni Tramp agar yutqizsa, baribir qanaqa bo'lsa ham natija Oliy sud qaror berishi natijasidan farqli prezidentlikdan ketish kerak bo'ladi. Lekin ko'pchiliklar bashorat qilayotgan, ayniqsa rus matbuoti bashorat qilganidek qandaydir tartibsizliklar yuzaga kelishi mumkinmi? Tartibsizlik yuzaga keladi deb o'ylamayman, chunki Amerikada shtatlar har bir shtat o'zini mudofaasini qilishga qodir, shtatni o'zini shu kuchlari bor, shtatlarda o'zida shu tartibni saqlovchi shu mudofaa kuchlari, militsiyasi o'zini kuchlari bor, lekin bunaqana bu kichik-kichik balki hodisalar chiqishi mumkin. Mana Michiganda to'polonlar bo'ldi, buning shohidi bo'ldik. Shu gubernatorni ga nisbatan, shu gubernatorlik binosiga nisbatan uni atrofida to'planib, shu white supremacists deyiladi bu yerda. Shu radikal nima deydi, radikal o'ng taraf sog' qanotdagilarni protestlarini ko'rdik. Bunga o'xshagan kichkina protestlar bo'lishi mumkin, lekin o'ylamaymanki bu katta bir to'polonlarga olib keladi deb o'ylamayman, chunki Amerikada shaharlarni o'zini quvvatlari, shu harbiy quvvatlari deylik, kuchli. Bahodir aka, mana Pensilvaniyada anchadan beri istiqomat qilasiz va men avvalgi suhbatlarimizda tomoshabinlarga aytgan edimki, Bahodir aka ma'lum ma'noda Pittsburghda Robinson Crusoe bo'lgan birinchi kelgan o'zbeklardan biri, Christopher Columbday. Hozirgi kunda, demak, so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, bu albatta 2 yil, 3 yil avvalgi ma'lumot, Pittsburghda 3,5 mingdan ortiq o'zbek istiqomat qiladi. Ularning orasida tabiiy Amerika fuqaroligini qabul qilganlar bor va ovoz berish huquqiga egalar bor. Sizni nazaringizda, agar sizda shunday kuzatishlar bor bo'lsa, demak, Pittsburghdagi o'zbeklarda aniq qandaydir tanlov bormi? Ya'ni ular aniq o'zlari uchun hal qilib olganmi shu masalani? Kimga ovoz beradi va nima uchun ovoz bermoqchi o'sha kimgadir? Umuman olganda, Amerikadagi muhojirlarning orasida, muhojir kommunitida, ya'ni bir shunaqa bir trend borki, har doim demokratlarga ovoz berib kelishgan vatandoshlik olganlari, shunday bir tamoyil bor. Chunki buni ba'zi sabablari bor. Jumhuriyatchilarni muhojirlik masalasidagi siyosatlari, programmasi
bular bizni masalan tashqaridan kelgan faqat o'zbek emas, boshqa muhojirlar orasida ham biroz ehtiyotkor qarshilanadi, ya'ni tamkinli qarashadi bu narsalarga. Tramp ham shulardan biri, chunki butun o'sha Trampni muhojirlik immigration siyosati, shu undan oldingilarni ham respublikachi nomzodlarni ham muhojirlarga qaratagi programmasi siyosatini birinchi bo'lib, masalan bizani O'zbekistondan kelganlar ham uni eng masalan nomzodlarni programmasiga qaraganda tabiiy o'laroq qaraysiz, masalan bularni immigration masalasida, ya'ni muhojirlik masalasida siyosati programma qanaqa. Trampkiga qaraysiz, Trampki ma'lum yozilgan, butun shu mana oldin Trampni qilgan ishlarni ko'rdik, shu ba'zi musulmon davlatlardan kirishni to'xtatdi, cheklov qo'ydi 90 kunga, bu mahkamadan qaytdi, keldi, shunga o'xshagan har xil Amerikaga muhojirlikka bu yoqqa yangi kelayotganlarga qarshi bir Trampni o'zini programmasi bor. Demokratlarni olaylik, bularni muhojirlarga qarshi, muhojirlik masalasida o'zini programmasi bor, ko'proq muhojirlarga tarafini oladigan, ya'ni ko'proq muhojirlarga yoqadigan degan bo'ladi, shunaqa bir programmalari bor. Shu masalada bizani vatandoshlar, o'zbeklar xususan ko'pincha shu demokratlarga har doim, Tramp bo'lsin boshqasi bo'lsin, demokratlarga ovoz berib kelgan. Manimcha bu saylovda ham agar ovoz berishadigan bo'lsa, ko'pchiligi Baydenga ovoz beradi deb o'ylayman. Bu endi ko'ringan tarafi, lekin albattaki nazariy jihatdan oladigan bo'lsak, bizani o'zimizni masalan o'zbeklar demokratlarga qarashi qanday, konservativlarga qarashi qanday, bu masalalarda albatta har xil fikrlar bor. Ko'pchilik masalan o'zbeklarni o'zini kelib chiqishi, o'sha mentaliteti, dunyoqarashi bo'yicha men o'zini o'zbeklarni ichki zihniyati ko'pincha jumhuriyatchilarga, konservativlarga yaqinroq deb bilaman. Lekin siyosatga, saylovga kelganda kimni prezident bo'lishni orzu qilasiz deganda ko'pincha demokratlarni tanlashadi. Lekin shu nima desak bo'ladi, shu an'anaviy ma'noda o'zbek zihniyatini ko'pincha men konservativlarga yaqinroq deb bilaman. Demokrat dadani oiladagi aytaylik boshqa qarashlarga ega bo'lgan oilani boshqa a'zolariga qandaydir ta'siri bormi? Demokrat bo'lasan ham menga. Yo'q, bolalar albatta, bolalar mendan ham demokrat. Ya'ni demokrat nima bo'lmagani, bular radikal demokrat. Hatto men masalan o'zbek sifatida tasvir qilmagan narsalarni bular ko'proq yoqlab chiqishadi. Bu ma'noda masalan so'z o'tkaza olmayman albattaki bularga. Ya'ni demokratligimiz bu pand berib qoladi bu ma'noda. Chunki bilasiz, Amerikada bu tigi oilalarda bolalarni dunyoqarashi boshqacha. Har xil Amerikadagi shu zihniyatlarga nisbatan bu masalada biz masalan o'zbekchilikdan kelib chiqib biroz konservativ qolamiz bularning yonida. O'zimizni demokratni, masalan o'zimni demokratni bilaman, lekin o'zimizni bolalarimni ham solishtir, bolalarimni ham solishgan turganda bizni bular muhofazakor qilib qabul qiladi, konservativ degan ma'noda qabul qiladi. Lekin bilamanki men konservativ emasman, lekin bizni bolalarga nisbatan biz ko'proq konservativ qanotda yer olamiz, joy olamiz, ya'ni Chala demokratmiz albatta. So'nggi uchrashuvimizda bir gap aytgan edingiz, amerikaliklar o'sha alohida muhim holatlarda chavandozlarini o'zgartirmaslikni afzal biladi deb. Siz hali ham o'sha fikringizda qat'iy turibsizmi yoki so'nggi voqealardan so'ng aftadan o'zgartirish ehtimoli mavjud degan xulosaga keldingizmi? Saylovdan keyin aytamiz-da buni. Bu xulosani. Lekin to'g'ri, Amerikada bu umuman boshqa millatlarda ham shunaqa, faqat amerikaliklarda emas. Urush bo'layotgan vaqtda prezident o'zgartirilmaydi. Ya'ni qonunan yozilmagan, lekin saylovda yana o'sha prezident yutib chiqadigan gap. Mana Bushni ko'rdik Iroq urushida, 4 yildan keyin yana saylandi. Chunki Bushni ham reytingi juda tushib ketgan edi. Iroqga urush ochgandan keyin u yerda qurollar topilmadi, o'sha mass destruction weapon topilmadi. Hamma dunyoda va o'zini xalqining ichida ham ancha bu noroziliklarga sabab bo'ldi.
juda ko'p talafot berdi ba'zi Amerika askarlari ko'p ancha Iroq xalqini, dunyo u yerdagi qo'shni xalqlarni, tinch aholini zarar ko'rishiga olib keldi. Amerika askarlariga talafot bo'ldi. Bular Bushni George Bushni ancha reytingini pasaytirgan edi, lekin saylovlarda baribir yutib chiqdi albatta. Endi hozirgi vaziyat biroz farqli. Trampni ham albatta reytinglari tushib ketdi, obro'si tushib ketdi, lekin Amerikani xalqni ichida o'zi Amerikan xalqi juda katta zarar ko'ryapti bu COVID-dan. Dunyoda birinchi o'rinda Amerikada o'lim bo'yicha, tarqalish bo'yicha. Buni hamma ko'rib turibdi. Buni masalan Trampni kech chora ko'rganligi Amerikada bu narsani xalqni albattaki xalqni tashvishga solyapti. Shu ma'noda xalqni fikri o'zgargan bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Ikkinchi sabablardan biri iqtisod juda katta zarar ko'rdi Amerikada. Ham COVID tufayli, ham oxirgi vaziyatlar tufayli iqtisodni bu o'zi iqtisodda masalan kompaniyalarni ham 2019-yili ko'pgina masalan kompaniyalarni ham unaqa juda ahvoli yaxshi emas edi. Lekin COVID tufayli yana ham ahvol og'irlashdi. Kichkina biznesda masalan kichkina o'rta biznes, o'rta shu biznesda ham ahvol juda yaxshi emas. Amerikaliklar ko'proq cho'nchagini o'ylaydigan xalq desak ham bo'ladi. Iqtisodga, bozorga, marketga qaraydi. Va bozor, iqtisod, prezidentni kim bo'lishini belgilashi ham mumkin albattaki. Lekin yana ko'ramiz saylovlarda qanaqa natija bo'ladi, oldindan aytib bo'lmaydi albatta. Lekin anketalar hozirgi so'rov natijalari ko'rsatyaptiki, Tramp 10-12 foizga oldinda, Biden oldinda Trampdan ko'ra. Bahodir aka, biz bilan suhbatlashishga rozilik bildirib, xonadoningizga taklif etganingiz uchun rahmat. Qadrli do'stlar, bugun biz, demak, suhbatdoshimiz Bahodir Fayziy bilan eng dolzarb bo'lgan masalalar yuzasidan suhbatlashdik. Yana bir bor ko'rsatuv orqali didorlashguncha xayr, omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling, sog'lig'ingizni saqlang, salomat bo'ling.